Assalomu alaykum aziz do'stlar, YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugun bizda yangi kanal 1525 ta obunachisi bilan oxirgi 28 kun ichida 210 ta odam soni qo'shilyapti. Kanalimizda kontentlar va просмотр lar bo'limini ko'radigan bo'lsak, kanalimiz Shorts kanal. Так, videolar va просмотр larni ko'rishingiz mumkin. Tak, 58 ming, 28 ming, 28 ming, 18 ming. Просмотр lar soni har xil do'stlar. Mana yangi yuklanayotgan videolar do'stlar. 2700, 1700 просмотр olyapti. Tak, kanalimiz analitika bo'limiga keladigan bo'lsak. Kanalimiz analitika bo'limiga keladigan bo'lsak, tak 183 mingta просмотр bo'libdi do'stlar oxirgi 28 kun ichida. Videolar stabil yuklab borilgan. Ko'rishingiz mumkin. Obunachilar soni qo'shilish jarayoni. 18 422 ta просмотр bo'lyapti 48 soat ichida. 1525 ta odam soni bor. Ko'ramiz, kanalimiz ochilgandan beri общий hisobda qancha просмотр yiqqan? 678 ming просмотр yiqqan ekan. 1,5 mingta obunachi kelgan shuni hisobiga. Kanalimizda авторский права, жалоба, strayklar yo'q, monetizatsiyaga запрет lar yo'q. Tak, ko'radigan bo'lsalaring, monetizatsiya hali hamma shartlari bajarilmagan. Ko'ryapsizlar, ikki xil usulda monetizatsiya yoqsa bo'ladi. 4000 soat va 10 million просмотр va 3000 soat bilan. Xohlaganlaringni yoqsalaring va monetizatsiyalarni yoqib pul ishlasalaring bo'ladi. Kanalimiz narxiga keladigan bo'lsak do'stlar, kanalimiz narxi tak 299 ming so'm tashkil qiladi. Kimgadir qiziq bo'lsa 93 091 56 65 telefon qiling, sotib oling yoki bo'lmasa Telegramdan aloqaga chiqib gaplashib bemalol sotib olsalaring bo'ladi. Kanallarimiz hammasi ishonchli. Videomiz yoqqan bo'lsa sizlardan like va подписка, kanal yoqqan bo'lsa bemalol sotib olishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Arzon kanallar faqat bizda.